Har bir jon yaxshi ko'rgan narsasi ustida tiriladi, ya'ni jamlanadi. Bas kim kufrni yaxshi ko'rsa, bas u kofirlar bilan birga bo'ladi, unga uning qilgan amali asqotmaydi. Qilgan amali asqotmaydi, chunki kofirlarni yaxshi ko'radi. Masalan, to'ylarimizdagi urf-odatlar qanday keldi? Qanday keldi? Kim kofirlarni yaxshi ko'rsa, qiyomat kuni ular xatoda tiriladi, amallari unga foyda bermaydi. Ularni turmush tarziga, urf-odatiga, yurish-turishlariga ergashish, taqlid qilishlik mumkin emas. Duoni qiling. Allohumma la taj'alli khayran ala yadin kafirin aw munafiqin. Duoni qiling. Parvardigor, men uchun biron bir xayriyatni kofirning yoki munofiqning qo'lida qilmagin. Ya'ni menga keladigan yaxshilik kofir yoki munofiqning qo'lidan kelmasin. Nima degani bu? Agar sizga keladigan yaxshilik kofir yoki munofiqning qo'lidan kelsa, ularga bo'lgan muhabbat qalbingizda kuchayib ketadi. Aziz yurtdoshlar, ahli musulmonlar, men Osarboy va Fatima o'g'lim Muhammadjon uchun sizlarga sizlarning o'g'lim kuni kecha murakkab jarrohlik yurak parogi murakkab jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Hozirda o'g'lim mana bolnitsada dori darmonga ham imkoniyatimiz yetmay qoldi. Asoratsiz davolanish uchun ham yaxshigina pul ketar ekan. Men o'zim ijarada o'tiraman, sotib berardim agar uyim bo'lganda. Iltimos, agar yaxshilik qiladigan insonlar bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Ana shu yaxshi insonlar sabab, avval Alloh sabab birinchi operatsiyam muvaffaqiyatli o'tdi. Allohga shukr. Og'ir ortda qoldi, lekin mana bu yog'iga ham davom etish uchun mablag' kerak bo'lar ekan. Sizlardan ona sifatida farzandim uchun, farzandi dog'ni ko'rmaslik uchun Alloh yo'lida sizlardan ona sifatida yordam so'rayman. Iltimos, rozi bo'linglar, yordam beringlar Alloh uchun. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Shunaqami? Shularga o'xshagingiz kelib qoladi, chunki tirichligingiz o'sha orqali bo'lyapti. Vechirinkalarga borish kerak, ko'targanda ko'tarish kerak, vaz tushganda vaz tushish kerak. Shularga muhabbatingiz ziyoda bo'lib ketadi. Shuning uchun ko'paytamiz bu gapimizni. Yosh va bolalarini g'ayri dinlarni yurtiga yuborayotgan kishilar yaxshilab bilib qo'ysinki, farzand uzoq muddat o'sha yerda yashab qaytib kelgandan keyin o'zini muhitiga ko'nika olmaydi. O'zini yurtida yashashlikni xohlamaydi. Qavmini, ummatini, merosini, madaniyatini, dinini xohlamay qo'yadi. Chunki qalbiga ana shu g'ayri dinlarning muhabbati kirib qolgan bo'ladi. O'zini yurtiga kelib aytadi, bu yerda deydi, qoloq hamma deydi. Nima bor bu yerda? Nima qilaman bu yerda deydi. Tanishan, eshitgan sizlar nima qilaman deydi. Ishlarsa yo'q bo'lsa deydi. U yurtlardagi dunyo ishlaridagi ayrim peshqadamliklarni ko'radi-da, ular bilan muhabbati qalbiga joylangan bo'ladi-da, o'zini dinidan, oxiratdan bexabar bo'lgandan keyin o'sh tomonda yashashlikni xohlaydi. Nima qilaman deydi. Man aqoma ma'al mushrikina faqat bariyat minhu zimma. Bu hadis Imom Tabaroniydan. Hadis qaray. Kim mushriklar bilan birga tursa, ya'ni yashasa shularning orasida, bas zimma undan pok bo'ladi. Undan musulmonlarning zimmasi ko'tariladi. Allohning payg'ambarining zimmasi ko'tariladi. Ha, ta'lim uchun bo'lsa mayli, lekin shu yerga borib yashashlikda afzalda bo'ladigan bo'lsa musulmonlarning orasida yashashdan ko'ra. Musulmonlarning Allohning payg'ambarining zimmasidan chiqib ketgan bo'ladi bu odam. Chunki u mushriklarning orasida yashayotgan odam sekin-sekin ko'nikib qoladi. Ozgina vaqt o'tib, qalbida ularga iliqlik paydo bo'ladi. Yana ozgina vaqt o'tib, o'lchovlari o'zini o'lchovga aylanib qoladi. Asta-sekin ularning qalbi ularga nisbatan qalbida muhabbat paydo bo'ladi. Qarang-da,
Nasroniylarni yurtlariga borib, oilasi bilan yashab, nasroniy bo'lib ketganlarni xabarini eshitamiz. O'zi musulmonlarning yurtida, musulmonlarning orasida yashab turib, 3-4 so'mmida, 3-4 chaqinida turib, murtad bo'lib ketganlarni ham xabarini eshitasizlar. Endi to'lanigicha borib, oilasi bilan yashayotgan bo'lsa shu yerlarda. Shuning uchun o'zini dinini, iymonini, millatini, qadriyatlarini tanib ulgurmagan yosh bolalarini g'ayri dinlarning yurtiga ta'lim uchun yuborayotgan ota-onalar 100 marta o'ylab ish qilsin. 100 marta o'ylab ish qilsin. Aks holda shu farzandidan ajralib qolishlik ehtimoli bor. O'shalarda 5 yil, 10 yil o'qib, qop ketib ota-onasidan xavar olmayotganlar ham bor. Xavaringlar